va janjallar arimaydi. Xonadon egalari faqat tunda uxlash uchun uyga keladilar. U uyda halovatni topa olmagani uchun shunday bo'ladi. Chunki shayton va jinlar makon tutgan uylarda rohat, sakinat yo'qoladi. Uyingizdan g'alva arimay qo'ydimi? Tinchlik yo'qoldimi? Baxtni his qilmayapsizmi? Siz muammolar qayerda deb qidirmay qo'yavering. Uyingizda kalomulloh tilovat qilinmay qo'ygan. Lekin Qur'on tilovat qilingan uylarki, ularga kelgan mehmon ham o'sha uydagi rohat, farog'atni his qiladilar. Bu haqida Alloh o'zining kalomida: albatta Allohning kitobini tilovat qiladigan, namozni to'kis ado etadigan va biz ularga rizq qilib bergan narsalardan maxfiy va oshkora infoq ehson qiladigan zotlar. Hargiz kasod bo'lmaydigan oldi-sotdidan, ya'ni ulardan yaxshi amal va infoq ehson Allohdan ajr mukofot bo'lishidan umidvordirlar. Zero Alloh ularning ajrlarini komil qilib berur va o'z fazli karamidan ularga yana ziyoda mukofotlar ham berur. Albatta u mag'firatli va o'ta shukr qiluvchidir. Ya'ni ozgina yaxshi amal uchun ko'p mukofot ato qiluvchi zotdir. Farishtalar qochadigan uylardan yana biri it boqilgan uylar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy alayhissalom aytdi: kim chorva, ov yoki ziroat itidan boshqa it tutsa, uning ajridan har kuni bir qirot noqis bo'lar dedilar. Qirot bu Uhud tog'idek narsadir deganlar Habibimiz. Besabab it boqsangiz, har kuni savobingizdan Uhud tog'i degani yo'qqa chiqaryapsiz. Chorva uchun, ov uchun, ziroat uchun it boqish mumkin. Boshqa maqsadlarda it ushlash shariatga xilof sanaladi. Chunki it najas narsa. Yalagan, hidlagan narsalarni ham najasga aylantiradi. U najas narsalarni yegani uchun og'izda o'ta zaharli mikroblar ko'p bo'ladi. Buning ustiga it vaqti bemahal xurib kishilarni bezovta qiladi, ozor beradi. Bo'shalib ketgan itlar esa kishilarni qopib olishi, turli jarohatlarga, kasalliklarga va hatto quturib ketishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Farishtalar esa bunday uylarga kirmaydi. Tabiiyki, farishtalar kirmagan uyga kim kiradi? Uyni egasi kiradi va shayton, jinlar kiradi. Bunday uyda hatto bemalol ham uxla olmaysiz. Yomon tushlar sabab tuni bilan 10 marta uyg'onasiz. Alloh o'zi saqlasin. Xonadonida ibodatlar kanda bo'lmaydigan, Qur'on tilovati to'xtamaydigan uy sohibini tabriklaymiz. Ular har kuni farishtalar bilan birga bo'lishadi. Ajib bir xushxabar bor. Tasavvur qiling, mansabdor odamni qo'riqchilar atrofini o'rab, qo'riqlab qanday olib keladi? Qur'on yodlab, unga amal qilib dunyodan o'tgan bandani Qur'on suralari uni himoya qilib mahsharga olib keladilar. Hisob-kitob vaqtida unga guvohlik ko'tadilar. Alloh barchamizga nasib qilsin. Bizni